Mehmon dasturxonida bu pishirig'im doim birinchi tugab, ko'plab maqtovlarga sabab bo'ladi. Сочный, песочный, oddiy, lekin shunga qaramay juda ham mazali tvorogli pirog. Demak, pirog xamiri uchun birinchi bo'lib oliy navli unni elakdan o'tkazib olamiz. Bilasizlar, buning uchun har doimgidek man Turon unini ishlataman. Unga 250 gramm sariyog' yoki margarin qo'shib, ikkalasini urvoq holatiga keltirib olishimiz kerak. Alohida idishda 400 gramm smetana yoki yog'li qatiq, 200 gramm shakar, 4 ta tuxum sarig'i, chimdim tuz, 2 choy qoshigidan vanilin shakari va разрыхлитель qo'shib hammasini aralashtiramiz. Tayyor aralashmani urvog'iga qo'shib, yumshoqqina plastilinga o'xshagan xamir qorib olishimiz kerak bo'ladi. Ushbu xamir uchun umumiy hisobda menga 700 gramm un yetarli bo'ldi. Tayyor xamir ikkita bir xil zuvalaga bo'lib, sovutgichga yarim soatga tinishi uchun olib qo'yamiz. Bu orada tvorogli nachinka tayyorlab olishimiz mumkin. Buning uchun bizga 1 kilogramm quruqroq tvorog kerak bo'ladi. Men sifatli va mazali Lattiko tvorogidan foydalanaman. Tvorogga 200 gramm shakar, 1 choy qoshiq vanilin shakari va qolgan 4 ta tuxum oqini qo'shib, hammasini aralashtiramiz. Shu bilan nachinka tayyor. Endi tinib olgan xamir unlangan stolda listimizga moslab yoyib olamiz. Xamirni listga joylashtirib, ichiga nachinkamizni bir tekis taqsimlab chiqishimiz kerak bo'ladi. Tvorog ustidan ikkinchi yoyilgan xamirni yopib, chetlarini yaxshilab yopishtiramiz. Pirog bo'kib, usti xunuk bo'lib ishib chiqmasligi uchun vilkada sanchib chiqish yodingizdan chiqmasin. Pirogimiz oldindan 180 darajada qizib turgan duxovkada usti qizargunicha taxminan 35-40 daqiqa pishiriladi. Pishgan pirogni sovutib, ustiga shakar rupasini sepamiz. Ko'rib turganingizdek, tayyorlanishi osongina, hammaga birdek yoqadigan juda ham mazali сочный pirog bo'ladi. Buni anchadan beri tayyorlayman, meni hech qachon sharmanda qilib qo'ymagan. Sizlarga ham tavsiya qilaman, retseptini o'zingizga saqlab, albatta tayyorlab ko'ringlar. Yo bo'lmasa tayyorlab beradigan yaqinlaringizga ushbu videoni jo'natib qo'yinglar.